Ayniqsa dadani yaxshi ko'rganligi uchun yoshlikda dadani quchog'ida o'tirib oladida, chinida ovqat kelsa, go'shiga qarab tisha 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 deb qoladi. Shunda ota nima qiladi, bilasizmi? Shunday go'sht oladida bolasiga beradi. O'zicha quruq suvini ichadi. Bolani go'sht yeyishini ko'ringda, hidini keltirib yeydi. Tortib, cho'zib, cho'zib tortib yeydi. Otanichi maza qilib yegisi keladi. Chunki otada ham nafsi bor, otada ham ishtaha bor, otada ham yegisi kelyapti, lekin bolasi ekanda. Endi shu bola katta bo'ldi, ota katta bo'ldi. Birortamiz otamizga kosamizdagi yo chinimizdagi go'shtni olib turib, "Otajon, men yoshligimda sizni chiningizdagi go'shtni ko'rib tisha tisha deb turib yeb qo'yar edim. Keling, mani ham go'shtimni bir yeng" deb turib og'zilariga solganmizmi? Solsak nima bo'larkin, a?